Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. O'zbekiston televiziyasining sport telekanalida Birlashgan Arab Amirliklarida o'tayotgan navbatdagi Osiyo chempionatining navbatdagi qiziqarli uchrashuvlaridan biri. Yaponiya terma jamoasi hamda O'zbekiston milliy terma jamoalari o'rtasidagi 3-chi tur bahsi. F guruhidan o'rin olgan bu ikki terma jamoa bugun 1-chi o'rin masalasini hal qilishadi. Tarkibni aytib o'tdim, yana bir bor eslataman, sababi endigina ekran qarshisidan joy olgan muxlislar bo'lishlari mumkin, chunki uchrashuv endi boshlanadi. Nesterov darvozada, Farruh Sayfiyev, Davronbek Hoshimov, Ikromjon Aliboyev, Eldor Shomurodov, Igor Krimets, Dostonbek Hamdamov, Fozil Musayev, Otabek Shukurov, Islom To'xtaxo'jayev hamda Javohir Sidiqov. Aktor Raul Kuper, argentinalik mutaxassis, terma jamoamiz bosh murabbiyi. Yaponiya terma jamoasi tarkibi bugungi uchrashuvda 2-chi darvozabon boshlandi. Yaxshi imkoniyat hosil qilishi mumkin futbolchilarimiz. Zarba va burchak zarbasi yomon emas. Ikki terma jamoa va tezlik bilan himoyachilar orqaga yetib kelishlari kerak va hech qilishga kirib ketdi, kirib ketdi. Zarba yo'llasang ham bo'ladi o'zing. Oqshom uradi. Eldor qulay fursatni boy berdi. Ektor Kuperni bo'lish. To'pigallab olindi va chiqarib yuborildi qoyil. Yonchilikda to'p o'yinga kiritib beriladi. Yaponiyalik futbolchilar hozir futbolchilarimizdan biriga birining qo'liga to'p tekkanligini aytib o'tishdi. Nesterov yaxshi harakat qildi va to'pni maydondan tashqariga chiqarib yubordi. Zarba ham yaxshi bo'lgandi. Mana tomosha qilishingiz mumkin. Mana bu pallada. Eldor, ketding. Oh, yaxshi o'yladi. Darvozabonning ustiga tushirib qo'ymoqchi bo'ldi. Doston juda yaxshi. O'tib ketish mumkin. Zo'r! Va gol! Hisob ochildi! Qadrli futbol ishqibozlari, Eldor Shomurodov bitta o'zi yaponiyalik himoyachilarni dog'da qoldirib xotirjamlik bilan yaqin burchakni nishonga olyapti. Bu Eldorning parvozi to'xtamasin. Sharjaga ketamiz shekilli. Eldor rahmat. Hakamimiz Murod Rizayevning tabiri bilan aytganda otangga hozir sey. Juda aktiv harakat qildi va hisob tenglashdi. Hisob tenglashdi. Mana shu chap qanotimizda yo'l qo'yilgan xato va 3-chi raqamdagi Sey Muroyaning ajoyib urinishini ham o'zlariga olishlari mumkin. Nesterov yaxshi harakat qildi, har doimgidek bo'ldi. E'tiborimizni hujumga qaratamiz. Bizga muhimi shu. Noaniq zarba. Gol muallifi boya Yoshinori Muto, Newcastle United klubi a'zosi. Hozirgi vaziyatda Inuiga zarba yo'llashga imkoniyat bermasdi. Kurak berishyapti, lekin yaponiyalik futbolchilar ham imkoniyatdan foydalana olishmayapti. Mana bu yaxshilikdan dalolat emas. Islom To'xtaxo'jayev hozir to'pni to'xtatdi. Ishqibozlari hozir Krimets o'yin qoidasi buzildi degan ma'noda e'tiroz bildiryapti shekilli. Mana takroran ko'rishingizga shu mayli. Eldor Shomurodovning uslubida o'ynadi. Zarba. Hoshimovning zarbasi, ajoyib zarba! Davronjon! Pas
mavsumdagi eng chiroyli gollardan biriga aylanishi mumkin edi. Ikkinchi bosman yaxshiroq ekan birinchisiga qaraganda. Omonovning goli esimga tushib ketdi. Hakamning uchtagi chalindi va Yaponiya terma jamoasi guruhni birinchi o'rin bilan yakunlayapti va bugun endi birozdan so'ng boshlanadigan uchrashuv Saudiya hamda Qatar terma jamoasi o'rtasidagi o'yin birinchi o'rin uchun bo'ladi. Yaponiyadan qochish uchun bo'ladi. Keyingi o'yinlarda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Xudo xohlasa, hali beri qaytish niyatida. Salomat bo'ling.